Shunday biladiki, bir shabakini urgan bo'lsa agar biron bir ayolda biron bir erkak bo'ldi, uning uchun butun dunyodagi erkaklar yomon, hamma erkaklar yomon degan gapni gapirib yurishadi. Sizga bir savolim bor. Hamma erkaklar bir xil ekan, hamma erkaklar yomon degan gapni gapirasiz. O'zi hayotingizda nechta erkak ko'rgansiz? Hayotingizda nechta erkak bilan gaplashgansiz? Hamma erkak qanaqa ekanligini siz qayerdan bilib qo'ya qoldingiz? Birinchi gapiradigan gapingizni yaxshilab o'ylab ko'ring. Keyin bo'lsam, shunday erkaklar borki bizning o'rtamizda. Ular o'zini ayolini boshiga ko'tarib yuribdi. Ular ayolini yuvib tarab olib yurishibdi. Ayoli nogiron, oyog'i ishlamaydi. Joyi kelsa o'zini onasidan farzandlari ham voz kechib ketishgan. Lekin bu erkak o'zini ayolini tashlamadi. Boshqa ayolga uylanmadi. Borligini shu ayolga berdi. Hamma erkak ham bir xil emas. Siz yomon ko'rgan erkak bo'lsa agar, u erkakni boshqa kishi yaxshi ko'rar.